assalomu alaykum aziz yurtdoshlar kanalimizga ge xush kelibsiz deb yangi video videorolikni boshladik yangi video videorolikni boshlashdan oldin do'stlar kimda kim kanalga kim obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'lib bittadan layk like tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz yana bugungi video o'yinimiz do'stlar shu migrantlarni rossiya telegramlarda yomonlab chiqayotganligini ko'rdim sizlarga yetkazib qo'ymoqchiman videosini ham hozir sizlarga qo'yaman shu videosini qo'ygan jarayonimda sizlarga nima bo'lganini tushuntirib o'taman do'stlar shu videoga like bosib tarqatib qo'yinglar ba'zi bir shunaqa insonlarga yetib borishi uchun do'stlar mana do'stlar o'sha şey, telegram kanallarda tarqalayotgan -ka video mana shu video bo'ladi shu yerda sizlarga tushuntirib o'tadigan bo'lsam bir akamiz e, bir kvartirani arendaga olgan bo'lgan u yerda yashayotgan bo'lgan u yerda bir yettita sakkizta bollarni shu yerga qo'ygan e, bo'lgan shu kvartiraga qo'yganda Uh, ulardan endi bitta ikkitasi musorni olib chiqqanda uh, padezda shundoq chiqaverishda kichkina haligi yashqicchalar bo'ladi unga katta katta bir karobкаlarda yoniga qo'yib tashlab ketgan shunda bir qo'shnisi жалба qilgan yani buni bu yerga tashamay katta bunkerga olib borib tashla deganda uni urishib so'kib boshqa qilishgan bu militsiyaga bergani uchun keyin bu bolalar hammalari yig'ilishganda u kvartirani tashlab chiqib ketishgan boshqa qayerdadir obshi ko'chib ketishgan ekanda u yerda birga ishlayotgan hamkasblarni yetalab kelib haligi odamni kelib eshigini taqillatib derazalarga qor otib chiq buqa bizni militsiyaga san chiq deb baqir chaqir qilgan yani yana militsiyaga berib bularni o'zini hammasini olib ketib qolygan telegram kanallarda immigrantlar yo'qolsin bizni tinchligimizni buzyapti mana shunaqa voqealar bo'ldi deb turib yozilgan mana mana shu yerga kelib balkonlarga tosh atib qor atib muzotib oynaklarini sindirib to'polon qilishgan do'stlar bu katta xolamizni uyi emas shuning uchun shu videoni qilyapman shunaqa insonlarga yetib borsin deb rossiyaga keldikmi do'stlar bu yerda endi faqat pul ishlagani kelganmiz hammamiz pulimizni ishlab shu Rossiyaning qonunlariga bo'ysunishga majburmiz agar bo'ysunmasak bizni olib borib qamab qo'yadi bu videoni qilishimdan maqsad do'stlar shunaqa to'polon qilayotgan aka -kü ukalarimizga yetib borsin bunaqa to'polon qilmayna, boshqa tinch yurgan aka -kü ukalarimizni ham rizqini qiyib qo'ymayna do'stlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bittadan layk bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz